Ana uni qarang. Zo'r narsa ekan, a? Qo'y senchi, qizlarga qaraguncha menga tanlashib yuborgin undan ko'ra. 30 dan oshgan zo'r keneyishka ekan. Bilasizmi? Turkiyani keneyishkalari bor-u, o'zlariga qarab cho'tki bo'lib yurishadi-da. Ha, o'zbek keneyishkalar bor-u, uyda o'tiradigan, lozim ishton kiyadigan odamlar bo'ladi-da. Yo'q, 40 ga borgan bu. 4 ta bolasi bo'lsa kerak. Yo'q, ey aka. 30 dan endi oshgan, lekin erga tegmagan. Lekinchi, oxirgi diagnozni siz qo'yasiz-da. Aytyapman-ku. Sizlarchi? O'qimaganchalar doktor ekansizlar. O'qimagan. Birinchidan men hali turmushga chiqmaganman. Ikkinchidan 25 dan hali oshmaganman. O'zbek ekan u. Men senga nima dedim?